yurish mashinalarimizni turli xillaridan olib kelib berdik va qisqa vaqt ichida sizga narxlari va obzorlari bilan aytib beraman. Ushbu modelimiz 9P eng oxirgi modeli bo'lib, polniy sensorli va Zenku Wi-Fi orqali ishlaydi. Paravu funksiyalari hamma funksiyada ishlaydi va turbo bosh kartchalarigacha bor va asosiysi sun'iy intellektli bo'ladi. Va ushbu kir yuvish mashinamiz narxini $530, ya'ni 6.890.000 so'm qilib beramiz. Va navbatdagi 9P modelimiz, bu modelimiz boshqaruv paneli burama va sun'iy intellekt, paravoid sikl, Wi-Fi orqali turbo voshlargacha bo'ladi va bu modelimizni $535 6.950.000 qilib beramiz va 8 kiloli PS2S modelimiz. Ushbu modelimiz ham paravoid siklli, Wi-Fi orqali ishlatsangiz bo'ladi va 2 qavat oynali bo'ladi. Bu modelimizni $430 5.590.000 so'm qilib beramiz va hadavoy 8 kiloli PS6G modelimiz. Bu modelimizdan kelmay qoluvdi. Mokriy svetda paravoid sikl, bistra sirkalari 14 minutli bo'ladi. Bu modelimiz bo'lsa $420, ya'ni 5.460.000 so'm qilib beramiz. Va PSO modelimiz 8 kiloli modelimiz oq varianti, Wi-Fi funksiya, AI funksiya, paravoid sikllari hamma yo'g'igacha bo'ladi. Bu modelimizni $410, ya'ni 5.330.000 so'm qilib beramiz. Va GS3W bu ham hadavoy modelimizdan 8,5 kiloli bo'ladi. Paravoid sikllari, bistra sirkalari 14 minutli, sun'iy intellektlargacha bor. Bu modelimiz bo'lsa $400, 5.200.000 so'm qilib beramiz. Va navbatdagi modelimiz 7 ga 4 sushkali deyiladi. Ya'ni 7 kilo kirni yuvib beradi va 4 kilogacha bo'lgan kirni 100% quritib beradi. Sun'iy intellekt, 2 qavat oynali bo'ladi. Bu modelimizni $460, 5.980.000 so'm qilib beramiz. Va 7 kiloli eng full variantimizdan HS2S modelimiz. Bu modelimiz ham Wi-Fi orqali e'tibor berib bersa, turbo vosh 59 minutgacha ikkita kartchili bo'ladi va sun'iy intellektlargacha bor. Bu modelimizda $420, 5.460.000